Assalomu alaykum, Vodiy TV kanalimizning UFC'ga qiziquvchi bilagi baquvvat akalari. 7-mart erta tong Amerikaning Nevada shtatida UFC 249 jangi oldidan Habib Nurmagomedov va Tony Ferguson ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Dog'istonlik chempion 18-aprel kuni o'zining azaliy raqibi Tony Fergusonga qarshi oktagonga ko'tarilishi lozim. UFC promotion ananasiga muvofiq barcha chempionlik oqshomlari oldidan jangchilar bilan matbuot anjumani uyushtiriladi va sportchilar jurnalistlarning qaynoq savollariga javob berishadi. Las Vegas shahrining T-Mobile arenasida tashkil etilgan matbuot anjumaniga dastlab amerikalik, asli kelib chiqishi Meksikan bo'lgan Tony Ferguson o'zining eski ko'rinishdagi chempionlik kamari bilan chiqib keldi. Shundan so'ng matbuot anjumani bo'ladigan sahnaga rossiyalik UFC'ning yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov kirib keldi. Nurmagomedovning chempionlik kamari stol ustida o'z egasini kutib turar edi. Keling endi aziz muxlislar, hozir sizlarga matbuot anjumanida berilgan qiziqarli savollar va qaynoq holatlarni e'tiboringizga havola etsak. Tony, seni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Ko'rib turganimizday, sen ushbu matbuot anjumaniga chempionlik kamaring bilan kelibsan. Sen o'z vaqtida chempion bo'lgansan va ma'lum sabablarga ko'ra chempionlik unvoningdan mahrum bo'lding. Titul janging oldidan kayfiyating qalay? Jang oldidan chinakam hype bo'lmoqda va mana bu rostakam chempionlik kamari hisoblanadi. Show qilish vaqti keldi do'stlar. Habib, senga ushbu jangni o'tkazib yubormaslikni maslahat beraman. Tony Fergusonning aytishi bo'yicha u uchun bu jang juda yengil va oson jang bo'lar ekan. Habib, sen uchun, sening UFC'dagi merosing uchun bu jang qanchalik muhim? Tony bu jangga loyiq. U men bilan jang qilishni oqlab oldi. Jangchi sifatida juda ajoyib, lekin men uni inson sifatida yoqtirmayman. U ahmoq va savodsiz. Sportchi sifatida hurmat qilaman. Jang qanday o'tishini 18-aprelda bilib olamiz. Tupurdim seni merosingga. Bolakay, sen meni qanchalik savodli ekanligimni yaxshi bilmaysan ekan. Habib, Toniga qarshi jang sen uchun katta ahamiyatga ega. Bu jang sening faoliyatingdagi eng jiddiy va asosiy jangingdan biri hisoblanadi. Ushbu jangingdan keyin faoliyatingni davom ettirmoqchimisan, kelajakdagi rejalaring bilan o'rtoqlashsang? To'g'risini aytsam, menga UFC'dagi chaqiruvlar yoqadi. Conor, Dustin Poirier va boshqa janglarimni eslang. Tony kuchli va xavfli jangchilardan. Tony hozirda men uchun birinchi raqamli raqib hisoblanadi. UFC'dagi merosim haqida o'ylashimdan oldin men bu bolakayni mag'lub etishim kerak. Faqat shundan keyingina o'z faoliyatimni davom ettirish haqida o'ylab ko'rishim mumkin. Sen meni hech qachon mag'lub eta olmaysan. Bu jang sen uchun juda qiyin bo'ladi. Tushundingmi? Bu safar qafasdan sakrab chiqishingga yo'l qo'ymayman. Tony, senga shunday savol. Habib va sen yosh avlod uchun havas qiladigan va o'rnak bo'luvchi insonlarsizlar. Lekin sen oxirgi paytlarda o'zingni tushunarsiz va yomon xulq-atvoring bilan tanilmoqdasan. Bu haqida nima deya olasan? Ovozingni o'chir. Keyingi savol. Habib, Floyd Mayweather sen bilan jang qilish uchun 600 ming dollar so'ramoqda. Kim unga shuncha pul berar ekan? Men bermayman. Men ham bermayman. Bilmadim, kim Floydga jang uchun shuncha pul berishga qodir ekan. Ammo men unga shunday variantni taklif qilaman. Floyd bilan boks qoidalari bo'yicha 11 raund jang qilaman. U esa men bilan faqatgina 1 raund MMA qoidalari bo'yicha jang o'tkazish kerak. Agar Floydga bu taklifi ma'qul kelsa, biz bu jangni tashkillashtirishimiz mumkin. Agar chempionlik kamarlarini, jang uchun beriladigan pullarni hisobga olmaganda, bir-biringizni mag'lub etishingiz qanchalik muhim? Habib hech qachon rostakam ko'chada urushmagan. U shu kungacha qandaydir maktab bolalari bilan jang qilgan. Uning barcha raqiblari UFC'dagi havaskor jangchilar bo'lsa, mana men sen uchun haqiqiy va jiddiy raqibman. Sen amerikaliksan. Sen hech qachon rostakam ko'cha janglarda urushmagansan va urusha olmaysan ham. Sen hatto meni qayerdanligimni bilmaysan. Bilasanmi, bizning ko'chalarda qanday janglar bo'lishini? Sen buni tasavvur ham qila olmaysan. Menga qara, Tony. Qachon sen ko'chada urushgansan? Qachon sen oxirgi marta ko'chada urushding? Bu haqida hammaga aytchi. Habib, agar men bilan ko'chachasiga urushsang, tug'ilganingga pushaymon qildiraman. Yuzingda sog' joy qolmaydi men bilan ko'chachasiga urushsang. 18-aprelda bo'lish kutilayotgan jang UFC hisobi bo'yicha jang tashkillashtirishga 5-chi urinishdir. Tony, Habibga qarshi jangga qanday tayyorgarlik qilding? Mashg'ulot planingda nimalardir o'zgardimi? Habibga qarshi jangga oldinlari qanday tayyorgarlik qilgan bo'lsam, bu safar ham xuddi shunday tayyorlandim. Jang rejamda hech nima o'zgarmadi.
Тони, сен митти yolg'onsan. Menga qarshi jangga, meni kurashimga qarshi tayyorlanmadim deb yolg'on gapirishingni qara. Ey Habib, men senga 18-aprelda haqiqiy meksikalik qanday jang qilishini ko'rsatib qo'yaman. Meksikancha shlyapamni seni chugurmanga qarshi qo'yishga tayyorman, bolakay. Sen boshida amerikalikman deding, hozir esa meksikalikman deyapsan. Kimsan o'zi? Sen gapirishingdan avval aslida kim ekanligini aniqlab ol. Sen meksikalik emas, bor yo'g'i bir kaliforniyaliksan. Bolakay, men hali millat haqida gap ochmadim. Sportga millatchilikni aralashtirma. Yaxshi ovozingni o'chir. Тони, сен бір соқта мексикансан. Исминг Тони, фамилияң Фергюсон. Қаны бұйырды Мексика? Өзіңден чинакан мексикалік ясама. Ушбу қызғын тортышулардан соң Тони Хабибні бірге-бір жан қылышке чақырды. UFC президенті Дана Вайт есе, шүппәлләді матбот анжыманыге якүн ясап, жанчыларыны нигахлар жангеге тәкліф қылды. Акелар, нигахлар жангеде болып өткен қызғали халатларыны ва тортышуларыны кейінгі ролігімізді намайыш етеміз. Каналымызды хар бір абоначыларыны құрмат қылгеніміз үчін ұйқы білмай матбот анжыманыны сіздер үчін тарджима қылышке харакат қылдик. Ойлаймын ки бұ мехнатымызге болген рахматны чыралы лайклар ва комментариялар білан ысқар етасіз. Сіздер білан хайырлашмаймыз, сабапы ертеге барчамыз күті өткен UFC 248 жан яқшамы болып өтеді. Ва біз сіздер білан оша жанге де көрішеміз. Ushbu jang oqshomining asosiy kartida o'rta vazn chempioni Israel Adesanya Union Room sporti bo'yicha sobiq olimpiada chempioni Joel Romero'ga qarshi oktagonda kuch sinashadi. Akalar, ushbu jang orqali yaxshigina pul ishlamoqchi bo'lsangiz, kommentariyadagi omad silkasi orqali o'tib, o'z jangchingizga muxlislik qilishingiz mumkin. Sizlar bilan har doimgidek UFC va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodi TV kanali bo'ldi. Ko'rganda ko'rishguncha.